Assalomu alaykum. Men O'zbekiston Respublikasi Buxoro viloyatidanman. Ismim Suhrob Qodirov. Hozirda Toshkent shahrida San'at va madaniyat instituti oliygohida tahsil olaman. Chana filmim bu meni debyut ishim hisoblanadi. Chana filmi bu qaysidir ma'noda mening yoshlik xotiralarim va unga o'zimni xotiralarimni joyladim. Karantin shaxsan men uchun juda foydali bo'ldi. Nimaga desa, o'sha odamni o'ylashga, fikrlashga, kitob o'qishga ancha bir katta vaqt desam bo'ladi. Nima deydi? Juda foydali bo'ldi shu. Hozirda qisqa metrajli film va bitta to'liq metrajli film ustida ishlashni boshlaganman. Va umid qilamanki O'zbek kino milliy agentligi bir qanaqadir yordam yoki qo'llab-quvvatlasa, albatta xudo xolasa keyingi ishlarimni tez orada boshlayman xudo xolasa. Mening ijodlarimni hozircha o'zimni Facebook sahifamda va Google diskimda saqlayapman. Endi xudo xolasa bundan keyin filmografiyamni ko'paytirish davomida bir prokatga yoki bir YouTube sahifalarga qo'yishim mumkin. Thank you.